Menga eng ulug' foyda onam hojil qilaman, otam hojil qilaman. Sizning shunday buyuk orzuingiz bo'lsa, Qaqnus Travel firmasiga murojaat qiling. Umra safariga avvaldan joyingizni band qiling va ajoyib bonuslarga ega bo'ling. Rasmiy o'zbek umra vizasi, aviaperelyot, borish-kelish chiptasi, mehmonxonalar, Madina va Makka ziyorati. Ziyorat safari aksessuarlari taqdim etiladi. Nimcha, sumka, bejik. Kerakli hujjatlarni tayyorlash va qo'shimcha ma'lumotlar uchun Qandaryo viloyati, Termiz shahri, telefon raqamlarimiz 99 160 14 74, 88 841 14 74, hamda Denov shahrida 99 287 0040, 99 287 40 04. Qaqnus Travel firmasidan umra safariga chiptalar ota-ona va yoki tanlagan kishingizga dunyolarga teng sovg'adir.